Obunachilar, assalomu alaykum. Sizlar uchun Urganch shahrida ajoyib 100 kvadratdan ziyod ofislik noto'ra binomizni e'tiborlaringizga havola qilsak. Do'rimiz строительный kolleji chorrahasi. Bonamisina Gold Burger, montamizni Milliy bank shu yerdan qayrilamiz, obunachilar. Mulk egasi, ijarachi mulk egasi ham dum chiroyli, ajoyib narxda qo'yapti. Uzoq muddat o'tiradigan bo'lsa, gazi, seviz suvlari ulangan ekan. Zo'r lokatsiya bo'lsa, ishondan gilladi ekan. O'zi 50 metr gilladi ekan. Challar bilan tushuntirib o'tamiz, obunachilar. Yana, obunachilar, здания mizni oldi qismi yurishdan e'tibor bersak, birinchi, ikkinchi qavatlari o'quv markazi, podvaldan giriladi ekan aslida. Xullas, boramiz yana Sho'raxona mahallagina fuqarolar, boramiz Milliy bankni orqa tomonidan ko'rishlar. Парковка lar ham keng ekan. Gaz, suvlari ulangan. Chalar bilan tushuntirib o'tsak. Yana ko'rishdan keyin giruvchilarimiz bon tarafi bir tadbirkorlar olib ketdi. Endi asosida o'rtadan bo'linadi. 100% kafel bo'lgan, topli bo'lgan, balandligi ham 3 metr ekan. Xullas, ajoyib. Gazi, seviz suvlari bor ekan. Eja firmani котёл lari o'tgan ekan. Форточка lari bir emas, to'rt taraf ham qaragan. Сквозняк variantda. Endi hojatxonamiz, раковина miz tepa qismida joylashgan ekan, obunachilar. Xullas, chiroyli tez o'tilgan. Og'anadan manzatib, arendator bilan izlatib o'tiraveradi. Uzoq muddat benzini раковина miz bor ekan. Shunda, hurmatli obunachilar, Milliy bank Gold Burgerni yonginasida ekan bo'ladi asosiy lokatsiyani esa telefon qilarsizlar 88 601 70 70. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.